Assalomu alaykum. Taqdimot muxlislari, Turkistondagi ilmiy muassasalarning hujjatlari tarixiy geografik manba sifatida mavzusidagi taqdimotimizni boshlaymiz. Tadqiqotning maqsadi O'zbekiston Milliy arxivida saqlanayotgan Turkiston General Gubernatorligida faoliyat yuritgan ilmiy jamiyatlarning fondlarini o'rganish va manbaviy ahamiyatini ochib berish. Tadqiqotning asosiy vazifasi O'zbekiston Milliy arxivida saqlanayotgan Turkiston General Gubernatorligida faoliyat yuritgan fondlarni turkumlashtirish va Turkiston General Gubernatorligida faoliyat yuritgan jamiyat tashkilotlarining arxeologik tadqiqotlarga doir ma'lumotlarini ochib berish, Turkistonda olib borilgan tarixiy, etnografik hujjatlarni aniqlash va tahlil qilish, o'lka geografiyasi va topografiyasiga oid arxiv hujjatlarini tahlil qilishdan iborat. Tadqiqotning obyekti O'zbekiston Milliy arxivida saqlanuvchi fondlar hisoblanadi. Tadqiqotimizning predmeti esa o'sha fondlar tarkibidagi bayonnomalar, dokladlar, ustavlar, nizomlar va o'sha turli xil xaritalar, tarixiy geografik ma'lumot beruvchi dokladlardan iborat. Tadqiqotning ilmiy yangiligi quyidagilardan iborat. Tarixiy geografik tadqiqotlar bilan shug'ullangan jamiyat fondlari aniqlangan. İlmiy jamiyatlar fondlaridagi arxeologik tadqiqotlar bilan shug'ullangan jamiyatlar hujjatlari o'rganilgan. Turkiston General Gubernatorligida olib borilgan tarixiy etnografik tadqiqotlarga doir ma'lumotlar topilgan. O'lka geografiyasi va topografiyasiga oid hujjatlar mazmuni yoritib berilgan. Tadqiqotning amaliy natijalari quyidagilardan iborat. O'zbekiston Milliy arxivida saqlanuvchi 20 dan ortiq hujjat turlari aniqlandi. Va ushbu hujjatlarni o'rganish natijasida arxiv yig'ma jildlarining 30% qayta ta'mirlash ishlariga jalb qilindi, ya'ni restavratsiya xonalariga taklif qilindi. Arxiv hujjatlarining arxeologik, etnografik va tarixiy geografiyaga oid ma'lumotlari o'rganilayotgan mavzu bo'yicha asosiy manba sifatida ekanligi aniqlandi. O'zbekiston Milliy arxiv fondi 10 millionga yaqin arxiv hujjatlardan iborat. Shundan 1 million 800 mingi O'zbekiston Milliy arxivida saqlanadi. Ulardan 500 mingga yaqini tarixiy davrga oid. Ya'ni o'sha tarixiy davrga oid hujjatlar I indeks bilan belgilangan. O'zbekiston Milliy arxivi hujjatlari 3 indeks bilan belgilanadi. IRM, ya'ni I istoriyski davrda, ya'ni tarixiy davr, R revolyutsiya, inqilob davri hujjatlari va M mustaqillik davri hujjatlariga bo'linadi. Tadqiqot davomida 5 fond aniqlandi, ya'ni O'zbekiston Milliy arxivida saqlanayotgan 5 fond aniqlandi. Ularda 5 fond tarkibida 504 ta yig'ma jild mavjud. Yig'ma jildlar hajmiga keladigan bo'lsak, eng kichkina yig'ma jild 4 varoqdan iborat va eng katta hajmdagi yig'ma jild 580 varoqni tashkil qiladi. Tahlil qilingan manbalarga to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekiston Milliy arxivida saqlanuvchi I69-chi Rus imperator geografiya jamiyatining Turkiston bo'limi fondi hisoblanadi birinchisi. Ikkinchisi O'zbekiston Milliy arxivi I71 fondi, ya'ni Turkiston havaskor arxeologlar to'garagi deb nomlanadi. Uchinchisi O'zbekiston Milliy arxivi I103-chi Turkiston qishloq xo'jaligi jamiyati deb nomlanadi. To'rtinchisi O'zbekiston Milliy arxivi I361-chi imperator shaxsshunoslik jamiyati Toshkent bo'limi deb nomlanadi. Va oxirinchisi I591 O'rta Osiyo ilmiy jamiyati deb nomlanadi. Ayrim manbalarda O'rta Osiyo jamiyati ham deb ketilgan. Fondlardagi hujjatlarni yo'nalishlarga bo'ladigan bo'lsak, quyidagicha: birinchisi tarixiy geografik ma'lumotlarni yorituvchi hujjatlar, ikkinchisi arxeologik tadqiqotlar aks etgan hujjatlar, uchinchisi o'lka geografiyasiga oid hujjatlar, to'rtinchisi tarixiy va etnografik ma'lumotlarni yorituvchi hujjatlar hisoblanadi. Ushbu 5 fond natijasida o'rganilgan 5 jamiyat tarixiga qisqacha to'xtalamiz. Birinchi jamiyatimiz O'rta Osiyo ilmiy jamiyati deb nomlanadi. 1869-yilda Fetchenko boshchiligidagi bir guruh olimlar tomonidan tashkil qilingan. Bu jamiyat qisqa vaqt faoliyat yuritgan, ya'ni 1872-yilgacha faoliyat yuritgan. Ushbu jamiyatning qisqa vaqt faoliyat yuritganligini tarixshunos Lunin o'z asarlarida Petrovskiyning Toshkentdan ketishi bilan izohlaydi. Ushbu jamiyatning mahalliy a'zolariga to'xtaladigan bo'lsak, Mirza Hakim Dotxo, Said Azimboy Muhammadboyev, Hoji Yunusovlar o'z tadqiqotlarini olib borishgan.
Jamiyat O'rta Osiyoning tarixi, geografiyasi, statistikasi, etnografiyasi, tabiiy boyliklari, savdo sanoatiga oid bo'lgan ma'lumotlarni yig'ish bilan shug'ullangan va ushbu yig'ilgan ma'lumotlarni o'zlarining davriy nashrlarida nashr qilib borishgan va boshqa jamiyatlarga yetkazish bilan shug'ullanishgan. Imperatorlik Rus Geografiya Jamiyatining Turkistondagi bo'limini tashkil etishda mashhur olim, Imperator Rus Geografiya Jamiyatining vitse-raisi Semyonov Tyashanskiyning o'rni katta bo'lgan. Jamiyat 1897-yil 28-fevralda o'z faoliyatini boshlagan. Ushbu jamiyat Turkiston o'lkasi va unga qo'shni mamlakatlarni geografik jihatdan o'rganish bilan shug'ullangan. Ushbu jamiyatning hujjatlari, ya'ni 1897-yildan 1927-yilgacha bo'lgan hujjatlari O'zbekiston Milliy arxivi I-69-fondda saqlanadi. Lekin ushbu jamiyat 1927-yildan keyin ham faoliyat yuritgan. Mana bugungi kunda O'zbekiston geografiya jamiyati sifatida faoliyatini yuritib kelmoqda. Keyingisi Turkiston arxeologiya havaskorlari to'garagi 1895-yil 19-oktyabrdagi imperator Nikolay II'nin farmoniga binoan tashkil etilgan. Turkiston o'lkasi moddiy madaniyat tarixini o'rganish bilan shug'ullangan. Arxeologiya havaskorlari to'garagining Samarqand filiali ham bo'lgan. Bu ushbu Samarqand filiali Samarqanddagi tarixiy obidalarni o'rganish bilan shug'ullangan. Keyingisi 1895-yilda Turkiston qishloq xo'jaligi jamiyati bo'limi tashkil etilgan. Ushbu jamiyat 1895-yildan oldin ham faoliyat yuritgan, ya'ni 1885-yildan 1895-yilgacha bog'dorchilik jamiyati sifatida faoliyat yuritgan. U bog'dorchilik jamiyati maktablar, bog'chalar, turli xil tashkilotlar qoshida bog'larni tashkillashtirish bilan shug'ullangan. Keyinchalik 1895-yildan keyin Turkistonda qishloq xo'jaligini o'rganib va qishloq xo'jaligini rivojlantirish maqsadida tuzilganini ko'rishimiz mumkin. 1900-yilda jamiyatda 8 ta maxsus bo'linmalar mavjud bo'lgan: bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik, paxtachilik, chorvachilik va parrandachilik, sug'orish, iqtisodiy va statistika, dehqonchilik va asalarichilik bo'limlari mavjud edi. Keyingisi Imperatorlik shaxsshunoslik jamiyati Toshkent bo'limi bo'lib 1901-yildan 1917-yilgacha faoliyat yuritgan. O'rta Osiyo va unga yondosh hududlarni shaxsshunoslik nuqtai nazaridan tadqiq etish bilan shug'ullangan. Imperatorlik shaxsshunoslik jamiyati Rossiya imperiyasi Moliya vazirligining tashabbusi va tasdig'i bilan 1900-yil 29-fevralda ta'sis etilgan. Jamiyatning markaziy boshqaruvi Sankt-Peterburgda bo'lgan. Ushbu jamiyatning filialini Buxoroda ham ochishni rejalashtirishgan, lekin arxiv manbalaridan ma'lum bo'lishicha ushbu bo'lim ochilmay qolgan. Jamiyatning asosiy maqsadi rus jamiyatini sharqning moddiy ehtiyoji va ma'naviy hayoti bilan qorishtirishdan iborat bo'lgan. Mavzuning tarixshunosligini 3 guruhga bo'ldik. Birinchi guruh Rossiya imperiyasi davrida yaratilgan asarlar Dobrosmislov, Likoshin, Bartold asarlari hisoblanadi. Ikkinchi guruh Sovet hukmronligi yillarida yaratilgan tadqiqotlar, ya'ni Lunin, Azatyan, Dansovaning tadqiqotlari misol bo'la oladi. Uchinchi guruhga mustaqillik yillarida yaratilgan ilmiy tadqiqotlar, Germanov, Mustafoyev, Pugivkina, Shamakaromova va Saidboboyevlarning ishlarini misol qilishimiz mumkin. Bevosita ushbu fondlar haqida to'xtalamiz. I-69 fondi Rus imperator geografiya jamiyatining Turkiston bo'limi deb nomlanadi. 1896-1927-yillargacha bo'lgan davr hujjatlarini o'zida mujassamlashgan I-69 fond mikrofilmli nusxasiga ega. Ushbu fond I indeksi bilan belgilangan, ya'ni istoristik davrga taalluqli fond hisoblanadi. Hamma yig'ma jildlarga asobiy senlik grifi qo'yilgan, ya'ni o'ta qimmatli grifi qo'yilgan. Fond tarkibida, o'sha yig'ma jildlar tarkibida yig'ilish bayonnomalari, yillik hisobotlar, nizom, ustav va tadqiqotlar, amalga oshirilgan ekspeditsiya natijalarida yig'ilgan ma'lumotlar mujassamlashgan. Jami 84 saqlov birligidan iborat. Fonddagi yig'ma jildlar 1 dan 72 gacha nomerlangan. Bunda 12 ta litrli harf bilan belgilanadigan yig'ma jildlar mavjud. Bular 7A, 8A, 17A, 22A, 29A, 33A, 35A, 41A, 44A, 48A, 51A va 61A deb nomlanadi.
King Slate'imizde 1896 yıl 26 dekabr Rossiya imperiyasi ichki ishlar vazirligi tomonidan tasdiqlangan jamiyat nizomi ko'rsatilgan. Ushbu jamiyatda geografiya jamiyatining asosan nimalar bilan shug'ullanishi va nima vazifalar qo'yilganligi belgilab berilgan. I-69 fondagi hujjatlarni mazmuniga ko'ra 5 guruhga bo'ldik. Birinchisi, jamiyat faoliyatiga doir tashkiliy, moliyaviy, ilmiy xususiyatdagi hujjatlar. Ikkinchisi, jamiyatning imperatorlik rus geografiya jamiyati, ya'ni markaziy boshqaruv bilan yozishmalari, jamiyatning xalqaro aloqalariga oid hujjatlar. Uchinchisi, aloqada shaxslar bilan yozishmalar. Keyingisi, turli kartalar, kartografik va topografik ma'lumotlar. Keyingisi, turli tarixiy geografik izlanishlarga doir ma'lumotlar. Bunda imperatorlik rus geografiya jamiyatining a'zolar soni ko'rsatilgan. Ko'rishimiz mumkin, 1897 yilda 70'dan ortiq a'zolar soni, 1903 yilda 100'dan ortiq a'zolar soni va 1912 yilda 50'dan ortiq a'zolar soni. Bu diagrammada ko'rishimiz mumkin, a'zolar soni turli yillarda har xil bo'lgan. Sababi a'zolik badali bo'lgan. A'zolik badali har bir a'zodan 10 rubl olingan. Shuning uchun ham a'zolik badali to'lamaganlar a'zolik ro'yxatdan chiqarilib yuborilgan. Keyingisi I-71 fondi, Turkiston havaskor arxeologlar to'garak fondi deb nomlanadi. Fondda to'garak va uning faoliyati bilan bog'liq hujjatlar saqlanadi. Ya'ni ekspeditsiyalar natijasida olingan hisobotlar, dokladlar va turli xil tadqiqotlar olib borish natijasida yig'ilgan ma'lumotlar saqlanadi. Ushbu fond bitta ro'yxatga birlashtirilgan 30 ta yig'ma jilddan iborat. Yig'ma jildlar 1 dan 27 gacha raqamlangan. Keyingisi I-103 fond, Turkiston qishloq xo'jaligi fondi deb nomlanadi. Fondda jamiyatning nizomi, dehqonchilik va mulk vazirligining sirkulyarlari, boshqaruv kengashi yig'ilishlari, jurnallari va yig'ilishlardagi bayonot va hisobotlar to'g'risidagi hujjatlar mavjud. Shuningdek, fondda jamiyatning turli masalalarga doir yozishmalar va jamiyat a'zolari ro'yxati bor. Jami 317 ta saqlov birligidan iborat bo'lib, 1 dan 317 gacha tartib raqamlangan, literli yig'ma jildlar yo'q. I-361 fondi imperator shaxsshunoslik jamiyati Toshkent bo'limi fondi hisoblanadi. Fondda jamiyatning nizomi, bo'limining tashkil etilishi borasida olib borilgan muzokaralar mujassamlashgan hujjatlar, yillik hisobotlar, shaxs tillarini o'rganish bo'yicha olib borilgan ishlar, bularga doir ma'lumotlar saqlanadi. Shuningdek, bo'lim faoliyati hisoboti, til kurslari, boshqa masalalarga doir ilmiy izlanishlar haqida ma'lumot beruvchi hujjatlar mavjud. I-361 fondida 1901-1917 yillar, ya'ni jamiyat faoliyat yuritgan davrga doir hujjatlar mavjud. Keyingisi I-591 fond, O'rta Osiyo ilmiy jamiyati fondi hisoblanadi. O'rta Osiyo ilmiy jamiyati fondi 1869-72 yillarda jamiyat faoliyati natijasida yig'ilgan hujjatlar bilan mujassamlashgan. Arxiv manbashunosining nuqtai nazaridan tahlil qiladigan bo'lsak, ushbu fondda 6 ta yig'ma jild bor va yig'ma jildlar 1 dan 6gacha tartib raqami bilan nomerlangan. Arxiv hujjatlarining turlariga to'xtaladigan bo'lsak, birinchisi qog'ozda qayd etilgan hujjatlar bo'lib, qog'ozda qayd etilgan hujjatlar o'lchami bo'yi 35 santimetrni, eni 22 santimetrni tashkil etadi. Lekin ayrim hisobotlar yoki xabarnomalar kichik hajmda bo'lib, bo'yi 17 santimetr, eni 11 santimetrni tashkil qiladi. Keyingisi mikrofilmlashtirilgan hujjatlar, ya'ni ushbu tadqiqotimiz davomida o'rganilgan 5 ta fondning barchasi mikrofilmlashtirilgan sug'urta nusxalariga ega. Keyingisi raqamlashtirilgan yoki elektron hujjatlar deb nomlanadi. Bugungi kunda I-1 va ayrim I davrga tegishli bo'lgan hujjatlar elektronlashtirish ishlari olib borilmoqda. Lekin biz o'rganayotgan 5 ta fond bo'yicha elektron nusxasi yaratilmagan. Hujjatlardagi yozuvlar rangi va holati haqida to'xtalamiz. 1877 yildan keyingi hujjatlar bosma mashinkalarda yozilgan, lekin qo'lda yozilgan hujjatlar ham juda ko'p. 1877 yildan oldingi barcha hujjatlar qo'lda yozilgan va qo'lda yozilgan hujjatlar asosan qora va to'q jigarrang rangda bo'lgan, ushbu siyohlardan foydalanishgan. Lekin qo'lda yozilgan hujjatlarning qora va to'q jigarrang siyohlardan foydalangani
bugün kunda o'sha ahamiyatli hisoblanadi. Hujjatlarning rasmiy turlariga to'xtalamiz. Bular qonunlar, farmoyishlar, sirkulyarlar, rezolyutsiya, buyruq, qarorlar, guvohnoma, yo'riqnoma, dasturlar, nizom, iltimosnoma, shartnoma, smeta hisobotlari, bayonnoma, dalolatnoma, xabarnoma, statistik ma'lumotlar, hisobotlar, majlis jurnallari va xatlardan tashkil topgan. Hujjatlarning xizmat vazifasiga ko'ra turlari: birinchisi farmoyish hujjatlari, qonunlar, farmoyishlar, sirkulyarlar, buyruqlar, qarorlar; ikkinchisi huquqiy hujjatlar, yo'riqnoma, ko'rsatma, dasturlar, nizom, ustav, shartnomalar; ma'lumot axborot hujjatlari hisoblanadi; keyingisi hisobot bayonnomalari, dalolatnoma, statistik ma'lumotlar, majlis bayonnomalarini tashkil qiladi; keyingi xizmat yozishmalari telegramma va xabarnomalardan iborat. Ilmiy jamiyatlar fondlaridagi arxeologik tadqiqotlarga to'xtalamiz. Bunga misol tariqasida 1897 yil 5-sentyabrda zilzila natijasida Samarqand viloyatida mavjud bo'lgan bir qancha tarixiy obidalarning zarar ko'rganligini misol keltiramiz va ulardan biri Samarqand shahridagi Bibixonim masjidi bo'lib, bu masjid bilan bog'liq hujjat O'zbekiston Milliy arxivi I-71 fond 1-chi ro'yxat 10-yigirma jildda saqlanadi. Arxiv hujjatlaridan ma'lum bo'lishicha, Samarqand ma'muriyati va Turkiston arxeologiya havaskorlar to'garagi o'rtasida yozishmalar va ushbu Bibixonim masjidining rekonstruksiya qilinishi so'ralgan hujjatlar aynan 10-yigirma jildda saqlanadi. I-361 fond 1-chi ro'yxat 5-chi ishda aholi yashaydigan uylar haqida ma'lumotlar keltirilgan. Arxiv hujjatlarida keltirilishicha aholi yashaydigan uylarning kamdan kami derazalar borligi va uylarning darchalar orqali yoritilishi aytib o'tilgan. Bu darchalarning kechkuz va qishda noqulaylik keltirib chiqarganligi, ya'ni xonalarning sovib ketishiga olib kelgan. Lekin aholi asosan xonalarni isitish maqsadida sandallardan foydalanilgani aytib o'tilgan. I-361 birinchi fond 10-yigirma jildda sharq tillari kurslari va kechki kurslar, umuman til kurslari haqida ma'lumotlar keltirilgan. Ushbu hujjatda keltirilishicha sharq tillari kurslari asosan mahalliy aholi uchun ochilgan, lekin pullik bo'lgan. Lekin rus tili kurslari o'sha jamiyat fondidan qoplangan. Shuni hisobiga rus tili kurslari muvaffaqiyatga erishgan, lekin sharq tili kurslari tez orada yopilib ketavergan. O'lka geografiyasi va topografiyasi hujjatlariga to'xtalamiz. Sharqshunoslik jamiyati Toshkent bo'linmasi hujjatlari orasida saqlanuvchi I-361 fond 1-chi ro'yxat 5-yigirma jildda aynan 5-6 varoqlarda xaritalar berilgan. Turkiston harbiy okrugi harbiy topografiya bo'limida mavjud bo'lgan ikkita umumiy xarita nashr ettirilgan. Ya'ni ulardan biri 40 verstni tashkil qiladi. Butun qo'shni lagerlar bilan tumanni qamrab olgan. Ikkinchisi 10 verst, deyarli okrugining 3 tub aholisi, shuningdek Buxoro va Afg'oniston chegaralarigacha bo'lgan hududlarni qamrab olgan. Xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki, O'zbekiston Milliy arxivida saqlanuvchi I davrga taalluqli 5 fondning o'rganilishi natijasida jamiyatlarning faoliyati asosan Rossiya imperiyasi manfaatlaridan kelib chiqib xizmat qilgani, ya'ni Rossiya imperiyasi buyurgan ishlarni amalga oshirgani yoki o'lkani geografik, arxeologik va toponimik jihatdan o'rganib, imperiya uchun kerakli ma'lumotlarni yetkazishga xizmat qilgan. Ikkinchi tarafdan o'lka ma'muriyati, amaldorlari, harbiylari asosan bu jamiyatlarning vazifasi sifatida Turkistonni Rossiya imperiyasi davlatchilik tizimiga tezroq integratsiya qilinishi, uni imperiyaning ajralmas qismi sifatida saqlab qolinishi, mahalliy xalqlarni imperiyaning sodiq fuqarolariga aylantirish uchun, aynan ruslashtirish uchun harakat qilishgan. Qolaversa, Rossiya imperiyasi harbiylari va siyosatchilari ushbu jamiyatlarga kelajakda Rossiyani sharq mamlakatlariga kirib borishini ta'minlovchi bir qurol sifatida qarashgan. Shuning bilan Turkiston ilmiy muassasalarining hujjatlari tarixiy geografik manba sifatida nomli taqdimotimiz nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.